Telekanalimiz orqali efirga uzatilayotgan va qisqa fursat ichida ko'plab tomoshabinlar e'tiborini qozongan Musofir Show yutuqli o'yinida yana bir yurtdoshimizga omad kulib boqdi. Bu safar surxondaryolik ishtirokchi bosh sovrin avtomobil sohibiga aylandi. Teleo'yin davomida turli maishiy texnika vositalari, pul yutuqlari va qimmatbaho sovg'alar ham o'ynalmoqda. Xo'sh, ushbu loyihada ishtirok etish tartibi qanday va jarayonlar qay tarzda kechmoqda? Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Qisqa vaqt ichida ko'plab tomoshabinlar mehrini qozongan Musofir Show yutuqli teleko'rsatuvida navbatdagi Cobalt avtomobili ham o'z egasiga topshirildi. Surxondaryolik yurtdoshimiz Madina Yo'ldoshev ayni kunlarda Rossiya Federatsiyasining Peterburg shahrida tahsil oladi va faoliyat yuritadi. Musofir Show o'yini boshlanganida bir martagina shartlarni bajardi va g'olib bo'ldi. Ahamiyatlisi Musofir Show ijodkorlari ishtirokchimizni O'zbekistonga kelib, sovg'ani ota-onasiga o'z qo'llari bilan topshirishi uchun imkoniyat ham yaratib berdi. Bunchalik hayajonli damlarni kutmagan edik biz qizimizni. Ko'ramiz deb o'ylamagan edik. Men yutganimdan keyin o'sha ishda o'tiribman, yutuq chiqyapti. Oldimdagi sheriklarim, tanish-bilishlarim Instagramdan ko'rib, o'sha ular ham obuna sotib olishdi. Bundan tashqari siz o'yinda ishtirok etib, qimmatbaho sovg'alar, maishiy texnika vositalari va pul yutuqlari sohibiga aylanishingiz mumkin. Avtomobillar ham hali talaygina. Xullas, bu o'yindan hech kim quruq qo'l bilan qaytmaydi. Shartlar esa oddiy, istalgan xorijiy davlatdan, xususan O'zbekistondan turib, www.bizmedia.uz saytidan Musofir Show tarifiga obuna bo'ling va Show ID qo'lga kiriting. Telegramdan Musofir Show botga Show ID'sini yuborish orqali o'yin ishtirokchisiga aylaning. Ishtirok eting va o'z yutug'ingizni qo'lga kiriting. Har shanba soat 21:00 da efirga uzatilayotgan Musofir Show teleko'rsatuvi orqali ishtirokchilar nimalar yutayotganiga siz ham guvoh bo'ling. Musofir Show bunaqasi hali O'zbekistonda bo'lmagan eng katta, eng yirik kapital show. Musofir Show O'zbekistondan ham qatnashsa bo'ladi.